Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan Xorazm Azur kanalı, Xorazm viloyati Xazaras tumanidagi qo'y qo'chqor bozoriga keldik. Bugungi sanani aytadigan bo'lsak, 9 mart, haftaning bozor kuni, 2025 yil. Hozir yana bola qo'ylari, qo'chqorlari, qisir qo'ylari tushirib o'tamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Biza chiqarib borayotgan yangiliklardan boxabar bo'lib turasizlar. Mehnatimiz qadrlab, birdan layk bosib, videolarga bemalol yuraverasizlar. Hammangizga yaxshi kayfiyat tilayman. Mana shu qo'chqorimiz alinibdi yana. 2 million 650 ga alinibdi yana. Ha, şey, qo'y bozorda. 2 million 650. 20-22 kilo shunning kelar deb turibdilar eti. Go'shti ko'rib boraverasizlar. Bu yerda ena baliq qo'ylar tushiramiz boshlab. Qaysining bolasi bu, assalomu alaykum? Buniki mi? Qo'chqormi, qo'ymi? Qo'y, urg'ochi ekan yana. Necha so'm aytdingiz buni, usta? 4 so'mda o'tiribman. 4 million. Arg'oq 4 million, 12 ham urg'ochi. Balam 4 million ekan. Ikkisi ham urg'ochi ekan buni yana, ko'zalarni qarang yana. Necha haftalik bu? Kunlik bo'lgan qo'y. 20 kunlik bo'lgan ekan. Bu oqnang. Bu kichikroq. 3-4 kunlik qo'y. 3-4 kunlik ekan bu yana. Yine boğaz koyu aldık yine. Bo'g'oz oldingizmi? Ama egizekçi bu egizekçi. Necha oldi? Egizekçi. 1 milyon 600'e sonra tutma egesi 700 dedi. Boğaz eken. Bo'g'ozmi, kimniki bu? Ama eşek batma dedi birisini aldım ben. Ha, yana. Hozir buni nimani so'rab o'tamiz. Meşeldik. Bilanchadan so'rab turibdi usta. Kameradan barib meşeldik. Elanmış. Bular 4 tap tutmaz 4 bahası. Nechadan so'rab turibdi bular? Buları 30 35 36 so'ralib bermedi. 35 36. Bermedi. Nomerlar qaldiramizmi? Nomer yo'q lekin. Nomer shart emas ekan. Yaxshi, savdolaringizni bersin. Qo'chqor oz kam. Sal dikroq aytib turibdilar, ko'rib boraverasizlar. Necha so'm ekan bu? Assalomu alaykum. Ha, yaxshimisiz? 22 so'm. 22 bo'g'oz axir. 2 million 200. Shu 2 million 200. Qachon tug'adi bu ag'a? Bir oy tug'adi. Aldingizmi? Ha, şunu aldım 1 milyon 600'e kuda kalasa. 1 million 600. Yana shuna. 1 million 600. Bo'g'oz. Egizak ekandan bu buning bilan. Buni so'raymiz hozir. Yo'q, yo'q. Çekmemiz yakışmadı yakışmadı. Doğru. Yo'q. Gününden kol karardan gerek idi. Yok havada kulağından gerek idi. Ruaz olundan şapbaz olun. Al hayını gödeyim. Bakmasak doğdurayım bunu. Dım bir uşak ver dedim. 18 dedim ha bu iddiat beraman dedim sizin için. Bu bo'lmasa men ikkisini bir beraman Bunu yine koyun da etmek şu işiyle. Kazan bilen bir şey mi git yaktın da? Axı doğru bu da benim cebir bermay. Yo'q, yo'q, yo'q. 4 million. Ben size o yakından kuma 100 milyon qaytırmaz sizin için. Bu salınma kimse. Ag'a, bo'g'oz ham bo'g'oz. Bo'g'oz, bo'g'oz. Yo'q, asılma. 4 million aytib turibdi ekanlar buni. Nechinchi bolasi bu? Nechinchi? Kalamaz ey. Bu şey dedi. Ben 18 Ya 10 so'm 20 so'm 100 sözler milyon olmaz. sizin için qaytdim. Yok ben bunu Sen bozora Sen borib buni sunish olganda yaxshi Yok, bo'ladi. Yo'q. doğru olan şundan. Yo'q, ha, yo'q. Bazı içe samıştı sözden bulsak otursa indi ben kim kaçı tutsan. Hatta o zaman öyle ne var? Ben hiç sözüm gerekmiyor. Günü bu şapmadı tamam. Ama sen doğru sen bunu sen yok. getirin yapıyorsun. Yok. Bir beş verelim ben doğru getiririm. Yirmi koçta kellem bozma. Ma qara. Yavaş yavaş verelim ha. Yo'q, yo'q, yo'q. Gülüm ha internet var ben tarafta. Gülüm bu. Sen hem Gülkan'ın bir şey var. Gülemem ben. Ana sen tenge toyun al. Razı mısın? Bereket tap. Razı ol. 50 milyon E bu alım 50 50 milyon yok. üstünde. Hey otur sen abi. Razı ol. Gül. Razı mısın? Aşağı. Gerek olsa razı ol. Dedi. 1 million 550 oldu mu şimdi? 650 oldu. Ha, 650. 1 milyon 650. Varmış, 258 adammış. Egizak tug'ay axir. Ama sen Tugay. Ha, buncha so'raldi bu. Bunu şu almasana tuttu. 3 yarim ha. Nomerlar qaldiramizmi ag'a? Yo'q. Nomer shart emas ekan. Şu yarım. Bu 3 yarimmi? Nima buning balasi? Şu akşam Urg'ochi akşam doğubdi. 3 yarim. Boyu aldım 1 milyon 650 ama. Buncha so'raldi bu. 28 sonra tuttu. 2 million 800. Ko'rib boraverasizlar. Nomer shart emas ekan dedilar. Assalomu alaykum, baba, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat, o'zingiz ham. Rahmat, chakkamsizlar. Oyda yuribmisiz? Xorazm Obzor. Ro'zalar bilan qiynalmang, sog'lom yuribmisizlar? Rahmat, rahmat. Qarang endi bu ena bolalarni necha aytdingiz bularni? Bular 3,5, bu 5 kelishadan. Bu 5 mi? Ava. Bu 5 million. Necha bolasi bor buni? Bolasi bor. Yine. Ha, 5 million. Nima bu bolasi? Qo'chqor. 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 Bor, ikkisi ham qo'chqor ekan. Bu buncha so'raldi. Buni 4200 so'rab turibdilar. 4200. Nechali oylik bu? Kattaroq qo'y. Bir oyda o'tdi endi. Bir oydan o'tibdi bu yana. Katta ekan lekin tuko'lan. Bu buncha so'raldi. Buni 29 so'rab turibdilar. 29. 2900 yana bolasi. 29 bolasi yine. Bolasi 3 haftalik. 3 haftalik. Bu bolasi kichik ekan, kattaroq ekan bu yana. Mana, Qo'shroq ekan lekin bu tuko'lan. Kiyibli ekan. Yana. Bu nomerlar qaldirar. Qaldiray. 88 Tamam. 526 Ha. 68 66. 68 66. Nereden ediniz? Muhammaddan. Muhammaddan. Ko'na Raddomyandan. Yana bola qo'lga topiladi axir. Topiladi. Topiladi. Libo so'yladan ham topib beradi. So'yladan ham qisir ham topiladi ekan. Ava, qisir ham. Qisir ham. Telefonlashaverasizlar hurmatli yurtdoshlar. Telefonlashib xarid qilib olaverasizlar. Savdolaringizni bersin bor. Rahmat. Ishlaringizga ishlang. Iloyim. Necha so'm ekan bu yana bola? 27. 27 2700. Bolasi nima buni? Urg'ochi, erap ekanmi? 25 bo'lsa beramiz. 25 bo'lsa. Bozor necha so'radi? 23 so'radi. 2300 so'rab turibdi ekan. Nomerlar qoldiramiz unda. 99dan 718 54 51. Nerdan sizlar? Muhammad. Ha. Bilanchida? Bina bilancha edi bu. 27. Bir ekan pul. Shu telefon nomeri, telefon verasizlar. Assalomu alaykum. Ena bilancha so'm ekan? 3 milyon deyman. 3 million. Balasi nima buni? Qo'chqor. Balasi qo'chqor ekan yana. 3 million aytib turibdi ekanlar buni. Yosh birinchi tug'ish. Birinchi tug'ish ekan bu yana. Necha vaqt bo'ldi balasini? 3-4 kun bo'ldimi? Yo, haftalikmi? Yo'q. Bir oylik bola Bir oylik bola keldi degan. Ha, 15 kun o'tibdi yana. Necha so'raldi bu? 22. 2 million 2 million 200 2 million 300 so'rab turibdi ekan. Telefon nomerlar qaldiramizmi? Yo'q. Bezovta qilsin. Ayting axir. Uyingizdan aytdilar. Ena bolalar so'rab berdilar, ha. Bir haftaning ichida narsa bo'ladi. Ertaga bozorga kelaman agar bugun qilsam. Bugun qilsang. Qaldiramizmi unda nomerlarni? Yo'q. Bezovta qilib. Yaxshi, savdolaringizni bersin. Alindimi bu? Assalomu alaykum. Sotiladigan Sotiladimi? Necha pul aytdingiz buni? 4 million. 4 million. Balasi nima u? Qo'chqor. Qo'chqor ekan. Kiyibli ekan buni tufalan. Oq, oppoq mashina. Nechanchi bolasi ekan bu? Birinchi bolasi. Birinchi bolasi ekan bu. Qo'y. Ene bola salam bana. Ene bola kerak. Ine moy. O'zlari boqadi. Kiyibli ekan. O'zlari boqadi dedi. Uydan bo'lmasa pisand deydi. Devkalarni o'ragida boqadi. Ödep dursan bunu. He? 4 million dedi. Çeşitli olmuş. Bilasizmi, tushunasizmi ishini? Kiyibli ekanligin balasi yana. Qo'zisi. Qo'chqor. Qo'chqor ekan, qo'chqor. So'ralganini so'raverilmasa hozir bu yerda. Mol bozorni bilasan? Ag'a nomerlar qoldirib olamizmi? Qoldiraverim. Ayting. 77lik Tamam. 302 Ha? 06 71. Nereden ediniz? Sentrdan ishidan. Senterden. Başka tapılamayın balla. Bo'g'ozlari bor, do'za ko'p. Bo'g'ozlari bor ekan, do'za bo'lib turgan. Yaxshi savdolaringizni bersin. Telefonlashib xarid qilib olaverasizlar. Şimdi qo'chqorlar tushirib o'tamiz hurmatli yurtdoshlar. Yana bolalar tushirdik qo'chqorlarni. Palonchi nima aytding qo'chqori? 4 million. 4 million. Evet, sizni mana. Yomon urushtiradi, o'xshaydi bu. Yomonmi? Urushama. Kim qilsa, kim balasi? Necha so'm so'raldi polvon? Necha so'm? 3,5. 3,5mi? 3,5. Bultirgi qilib, ha? 3,5 million so'rabdi bu yana. Yaxshimisan? Sog'mayapsizmi? Nechadan aytib tursan bular? Qo'ylar 4dan kelishadi. 4dan qisirmi? Qisir qo'ylar 4 milliondan ekan. Kelishimda degan mana. Bitta qo'shib beraman 5 million. Nechadan so'raldi bular polvon? 3 million 200, 300 so'ralib turibdi degan bu. Nomerlar qaldiramizmi? 99 968 90 81. Neredensizlar? Progressdan. Progressdan, ha. Telefonlar süper qilib balaversalar, alaykum. Yaxshimisizlar? Nechadan ekan bular uka? 4 million. Qo'chqar. 4 million. Bularmi? Bular 4 ekan. Masalanda tushuntirib bolamizdan 4 million aytib turibdi ekan bularni. Misolatim aytdim. Kerak tursam buni. 4 so'm aytilsa kelsa beriladi. 4 million aytib turibdi ekan. Necha so'raldi bular uka? 3,5 so'm tutdim. 3,5. Buni qarang. 2 so'm tutdim. Bu 32, 3 million 200. Nomerlar qaldirali. 99dan Ha. 968 90 81. 90 81. Progressdan sizlar ham. Yaxshi. Savdolangiz bersin. Bu necha so'm ekan bu? 6,5. Qo'chqor. Alınma variantından ham tushirma. Alondanmi? Hozir. Necha so'raldi bu? 4 million 950. 4 million 950 so'ralibdi bu yana. Assalomu alaykum. Necha oldingiz ha? 3 million bo'ldi. 3 million yana. Bultirki bu ha ya? Ava dish buzman. Dish buzmagan ekan, ko'z yana. Xayrani ko'ring ha. Apar so'yiladi ha xudo xohlasa. So'yladi ona. Yaxshi, xayrani ko'ringlar. Tekis 3 bo'ldimi? Tekis 3 bo'libdi yana. Молодец. 1.25 kilo bordi bunga yeting demang. Botlar ham keladi xudo xohlasa. Botlamang. Yaxshi. Bu qo'shgan necha so'm ekan? 5,5. 5,5 million. Qo'chqor yana. Necha so'raldi bu? 5 so'raldi. 5 million. 5 million so'rabdi buni. Yaxshi, savdolangizni bersin. Katta versa xaridor yo'q axir, ixcham. Buncha so'm ekan bag'a, assalomu alaykum. 4 million. Necha so'ralib turibdi u? Ha? Necha so'ralib turibdi? 2,5 so'rab turibdi. 2,5 so'rab turibmiz, ha? 2,5 million so'rab turibdi ekanlar mana. Odamlar ham ixchamli reja kerak, kichikroq, ixchamli 2 million, 1 million 600 shuningdek narsalar kerak. Buncha so'm ekan bu? 3 million. Qo'chqor axir. Qo'chqor 3 million. Necha so'raldi? Buni 28 da so'radilar, bilmadim. 2 million 800 ya. Nomerlar qaldiramizmi? Yo'q, nima kerak? Nomer shart emas ekan. Yaxshi, savdolangizni bersin. Qaysini? Qaysini? Assalomu alaykum. 26 ga. Darvoza, darvoza puli. Durun durun durun. Ne dedi? Ya beraman dedim-ku. Yürüme. Ya beraman dedim-ku. Ya beraman dedim. Ber bana. Ey, boshqasidan san olamandan gapindan qaytib odam olaman. Ber, ber, ber. Ber balam ber. Ber. Bize qaytib dersan asıldık mı yani? Yo men deb turib edim unga 20. Bize so'rab bitdik, ko'raylik, Majbur emas, majbur emas. Yo'q, bize so'rab bitdik bize. Ber xayrini ko'rsinlar. Bozor ko'radi. Bozor ko'rmaydi, 2 million 600 oldi. Yo, 2 million. 2 million 600. Qo'ylar yo'q ekan bu yana qisir. Qo'y u yoqda berdik. Bu yondami? Ha. Qizil berdik. Yaxshi. Xayrani ko'ringlar, sotgan ham, olgan ham xayrani ko'ringlar. Assalomu alaykum. Baba yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Qo'shqa qancha aytdingiz buni baba? 27. Necha so'radi bozor? 23. 2 million 300 ga berilmayapti. Nomerlar qaldiramizmi? 93'ten 756 19 63. 19 63. 63. Telefonlashib xarid qilib olaverasizlar. Muncha so'm aytdingiz, assalomu alaykum. Muncha so'm aytdingiz, qo'chqara? 3,5 million. Bultirkimi bu? Qo'y bozorga qo'y olasan. Necha so'raldi bu? 3'e. 3'e. 3 million so'raldi. Ya, savdolaringizni bersin. Bu yerda qo'zilar bor ekan, ha? Qo'chqarmi bular aralashmi? Aralash. Aralashmi? 2 milyon 400'den pese qarab ketaveradi. 2 million 400 dan ina qo'zilar bor ekan. 1 milyon so'mligi yo'qmi ularning? 2 million 400 dan deyiladi bunlar. 23 deyman. 2 million 300. Ne 24 Kishaga kirajagini aytaman man. Savdolashmoqman. Girdi 25. 25 ming so'm soling aka, bermasangiz ne desangiz shu degan. 25 ming so'm. Yuzlikdan emas. 25 ming so'm soling. Yuzligim yo'q mani. 2 million 400 dan pesa qarab. Necha so'mading bu yerda? 2 million 400 eng pes necha so'mading bu? 2 milyon 100 dedim. 2 million 100 dedingmi? Nomerlar qoldiring. 93'ten Ha. 608 84 44. Navzod endi bular. Bular Hushsori bilan Sori Edilboyning chatishgani. Idirboyan chatishgan ekan bular. Ana. Bozor nechadan so'rab turibdi bular? Sotdingizmi ana? Havo. Nechadan berdingiz? Har xil berib turibmiz. Shu 2 milyon 100, 2 milyon 200 shunga berib turibmiz. Shuningdek. Nerdansiz? Drujbadan. Drujbadan ekanlar. Ya, savdolaringizni bersin. Telefonlashib xarid qilib olaverasizlar. Qo'zalar kerak bo'lsa yana. Idilboy, Sori qo'zalar kerak bo'lsa. Bo'lmasa video syomkamizni yakunlaymiz, hurmatli yurtdoshlar. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Hammaning ishini omad. Sog' salomat bo'linglar.